Qarang, bozordan shunaqasini topdim. Qarang, hisob ma'lumot, 23-yil Malibu Premier. 20 ming masofa bosib o'tgan, 20 ming. Haqqoniyda mana 20 ming yurgan, hisob ma'lumot deb yozilgan, mana yaxshilab ko'ringizlar. Hisob ma'lumot, 2023-yil. Vay, kamayib ketyapti. Kamayib ketyapti aynan mana shunaqalar. Ishoning, zo'r. Состояние si yaxshi. Egasidan so'radim, пробег da aka qaytarmaganmisiz deb. Yo'q dedilar, lekin hozir yakson qilamiz narxini. Okam mana. Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Aka, bilyapsizmi, shunaqa kam пробег lik Malibu Premierlar kamayib ketyapti. Shunday. Bazurg'a Shunga salon charchashi. Xalq mazza qilsin. Voy joningdan. Aka, hisob ma'lumot ekan, shunisiga man qiziqdimda. Man shuncha Premierlarni ko'ryapman, qo'ldan qo'lga o'tgan, bu qo'ldan qo'lga o'tmagan, yana пробег ini Любой joyga проверка aka. Любой Tekshirib, joyga. Ha, bemalol. Orqasini ham mana Premyerligi mana shu yerdan ma'lum bo'lib turadi. Yoqlari yorilmaganmi? Qarasam. Taxtar. Va 21 mi, 22 mi? Mana 23 akajon. Состояние si yaxshi. 23 hisob ma'lumot. Краска qanday? Top toza aka. 100% toza aka. Qancha qo'yamiz? Ha aka. Bitta видеосъёмка qo'laylik aka. 36 deyapman akajon. 36. Siz oluvchimi? Hozir yakson qilyapman, yakson. Aka, 36 qimmat. 36 hamma aytib o'tiribdi. 37 ming deb o'tiribdi-ku Toshkentda ham aka. Aka, baland qo'yganimiz bilan ketmagani u yaxshi. Siz uchun 36 deyapman to'g'risi. Ya unday demang, man o'g'lim savdo qilaman man. Yo'q, Aka, ha, unday demang, men pulini ushlang. Texpasportini berdimi? Ha, Hisob ma'lumot самое главное shu. Aka, mang. 33. Nomer telefoningizni Yo'q, ayting. aka. Nomer telefoningizni Yo'q, bitta ayting. Nomeringizni ayting aka. 88 071 36 36. 36 36. 33 500 aka. Ya, Keting narx aka, oladi. Odamlar oladi, 100% oladi. Aka, unchalik yerga uravermang. Yerga urganimiz, aka. Hisob ma'lumot 2023 ga Premier-ku. Aka, bundan yag'i o'zi baland. Defitsit bo'lib ketdi. Shunday Bular 22lar ko'pi 22 chiqyapti-ku, 23 yo'q-ku, kam. Akajonim, o'lay sizga. Qarang. Ketsin shu mashinangiz, qidirib yurgan ko'p. Ishonmaysiz, bir 100 ta odamdan 50 tasi Malibu Premierda yaxshisi. Ana shu savolni bergan. Bo'ldi, 35 qilib beraman aka. Yo'q, aka, u qimmat. Men tushyapman o'zi Vijonim 36 deb cho'zilib o'tiribman. ketadi, aka, vijonim cho'ziladi. Jon aka, unaqa qilmang. Dehqon uchunman, xalq uchunman, xalq tomonidan kelyapman sizni oldingizga. Vijonim cho'ziladi, aka. Bo'ldi, 34,5 qilib. Yo'q. 34 dan bir o'nima tushing. Bir o'nima, mana oxirgi savdomiz. Точка qo'yamiz, aka. 34 300 bo'ldi. Qarang, 34 dan 100 dollar o'ting. Ye, aka, yo'q, toza. 33 900 aka, unaqa qilmang, yo'q, Yo'q, aka, aka. qarang, aka, зато Yo'q. sotiladi. Agar sotilmaydi shu, menga telefon qilasiz. Uka, pastlatding, oxirgi narxini qo'yib qo'yding, lekin hech kim so'ramadi desangiz agar men nomardman. So'ray, olikom bor. Bo'ldi, kelsin gaplashamiz. 23 900, 33 900. Yo'q, bo'ladimi? Bo'ladimi? Kelsin gaplashamiz. Yo'q, rozimisiz? Rozimiz. 33 900 dollar hisob ma'lumot, Malibu Premier, 20 ming yurgan. Obuna ham bo'ling, like ham bosing, chunki kamayib ketyapti-da. Sog' bo'lasizlar.